Assalomu alaykum aziz do'stlar. Navbatdagi 167-chi darsimizga xush kelibsiz. Tayyor bo'lsangiz, darsimizni boshladik. Demak, aziz do'stlar, davom etamiz va tarjima qilamiz. Men Angliyaga borishga qaror qildim. Men qaror qildim. I decided borishga. To go Angliyaga. To England. Men Angliyaga borishga qaror qildim. I decided to go to England. O'g'il bolaga nisbatan u o'zining savolini yana bir marta takrorladi. U takrorladi. He repeated o'zining savolini. His question yana bir marta. One more time. U o'zining savolini yana bir marta takrorladi. He repeated his question one more time. Sening so'zlaring meni juda ham hayron qoldirdi. Sening so'zlaring, your words, hayron qoldirdi meni. Surprised me juda ham greatly. Sening so'zlaring meni juda ham hayron qoldirdi. Your words surprised me greatly. O'g'il bolaga nisbatan u senga nima dedi? Nima? What u did he dedi senga? Tell you. U senga nima dedi? What did he tell you? Bizning o'qituvchimiz mening ishimni tekshirdi. Bizning o'qituvchimiz our teacher tekshirdi. Checked mening ishimni. My work. Bizning o'qituvchimiz mening ishimni tekshirdi. Our teacher checked my work. Men o'z kalitlarimni oldim. Men oldim. I took o'z kalitlarimni. My keys. Men o'z kalitlarimni oldim. I took my keys. O'g'il bolaga nisbatan u menga bu narsani berdi. U berdi. He gave menga me bu narsani. This thing. U menga bu narsani berdi. He gave me this thing. Sen nima deyishni xohlading? Nima? What? Sen xohlading? Did you want deyishni? To say. Sen nima deyishni xohlading? What did you want to say? O'g'il bolaga nisbatan u juda sekin gapirdi. U gapirdi. He spoke juda sekin. Very slowly. U juda sekin gapirdi. He spoke very slowly. Bu sen bilan qachon sodir bo'lgan? Qachon? When bu sodir bo'lgan? Did it happen sen bilan?
to you. Bu sen bilan qachon sodir bo'lgan? When did it happen to you? So'zlarni qaytaramiz. I decided to go to England. He repeated his question one more time. Your words surprised me greatly. What did he tell you? Our teacher checked my work. I took my keys. He gave me this thing. What did you want to say? He spoke very slowly. When did it happen to you? Davom etamiz. Tarjima qilamiz. O'g'il bolaga nisbatan unga bu maqola yoqdi. Unga yoqdi. He liked bu maqola. This article. Unga bu maqola yoqdi. He liked this article. Ular businessmen, ya'ni ishbilarmon emas edilar. Ular emas edilar, ya'ni ular bo'lmagan edilar. They weren't ishbilarmon. Businessmen. Ular ishbilarmon emas edilar. They weren't businessmen. Sen bu uchun qancha to'lading? Qancha? How much? Ya'ni so'zma-so'z tarjima qilinganda qanday ko'p? How much? Sen did you to'lading? Pay bu uchun. For it. Ba'zida bunga deb ham tarjima qilinadi. For it. Demak, sen bu uchun qancha to'lading? How much did you pay for it? O'g'il bolaga nisbatan u uy sotib oldi. U sotib oldi. He bought uy. A house. U uy sotib oldi. He bought a house. Men barcha o'z pullarimni bunga sarfladim. Men sarfladim. I spent barcha all o'z pullarimni, ya'ni mening my pullarimni, money bunga, bu jumla on it. Men barcha o'z pullarimni bunga sarfladim. I spent all my money on it. O'g'il bolaga nisbatan u juda tez yugurdi. U yugurdi. He ran juda tez. Very fast. U juda tez yugurdi. He ran very fast. Men o'z hamyonimni yo'qotdim. Men yo'qotdim. I lost o'z hamyonimni. My wallet. Men o'z hamyonimni yo'qotdim. I lost my wallet. Men ishda edim. Ya'ni men bo'lgan edim. I was ishda. At work. Men ishda edim. I was at work. Biz boshqa narsalar haqida gaplashdik. Biz gaplashdik. We talked haqida about boshqa narsalar.
other things. Biz boshqa narsalar haqida gaplashdik. We talked about other things. U qutida nima bor edi? Ya'ni nima bo'lgan edi? What was u qutida? Da qo'shimcha sifatida in u quti, ya'ni o'sha quti that box. U qutida nima bor edi? What was in that box? So'zlarni qaytaramiz. He liked this article. They weren't businessmen. How much did you pay for it? He bought a house. I spent all my money on it. He ran very fast. I lost my wallet. I was at work. We talked about other things. What was in that box? Davom etamiz. Tarjima qilamiz. O'g'il bolaga nisbatan u senga nima dedi? Nima? What u did he dedi senga? Tell you. U senga nima dedi? What did he tell you? Men o'z imloyimni yaxshiladim. Men yaxshiladim. I improved o'z imloyimni. My spelling. Men o'z imloyimni yaxshiladim. I improved my spelling. O'g'il bolaga nisbatan u buni yana aytdi. U aytdi. He said buni. It yana again. U buni yana aytdi. He said it again. Bu qimmatroq bo'lgan edimi? Bu bo'lgan edimi? Was it qimmatroq? Ya'ni yanada qimmat, more expensive. Bu qimmatroq bo'lgan edimi? Was it more expensive? Men ba'zi xatolarga yo'l qo'ydim. Ya'ni men qildim. I made ba'zi xatolarni. Some mistakes. Men ba'zi xatolarga yo'l qo'ydim. I made some mistakes. O'g'il bolaga nisbatan u optimist bo'lmagan edi. U bo'lmagan edi. He wasn't optimist. An optimist. U optimist bo'lmagan edi. He wasn't an optimist. Men o'z grammatikamni yaxshiladim. Men yaxshiladim. I improved o'z grammatikamni. My grammar. Men o'z grammatikamni yaxshiladim. I improved my grammar. O'g'il bolaga nisbatan u bu mehmonxonani tavsiya qildi. U tavsiya qildi. He recommended bu mehmonxonani. This hotel. U bu mehmonxonani tavsiya qildi. He recommended this hotel. Qiz bolaga nisbatan u mendan
O'sha, ya'ni u savolni takrorlashimni so'radi. U so'radi. She asked mendan me takrorlashimni. To repeat u savolni that question. U mendan u savolni takrorlashimni so'radi. She asked me to repeat that question. Sen hamma narsani juda yaxshi qilding. Sen qilding. You did hamma narsani. Everything juda yaxshi. Very well. Sen hamma narsani juda yaxshi qilding. You did everything very well. So'zdan qaytaramiz. What did he tell you? I improved my spelling. He said it again. Was it more expensive? I made some mistakes. He wasn't an optimist. I improved my grammar. He recommended this hotel. She asked me to repeat that question. You did everything very well. Davom etamiz. Tarjima qilamiz. Men bu binoga qaradim. Men qaradim. I looked bu binoga. At this building. Men bu binoga qaradim. I looked at this building. Nega bu seni judayam hayron qoldirdi? Nega? Why bu did it hayron qoldirdi seni? Surprised you judayam so much. Nega bu seni judayam hayron qoldirdi? Why did it surprise you so much? Men o'g'il bolaga nisbatan u bilan rozi bo'ldim. Men rozi bo'ldim. I agreed u bilan. With him. Men u bilan rozi bo'ldim. I agreed with him. O'g'il bolaga nisbatan u o'z tug'ilgan kunini o'tgan hafta nishonladi. U nishonladi. He celebrated o'z tug'ilgan kunini. His birthday o'tgan hafta. Last week. U o'zining tug'ilgan kunini o'tgan hafta nishonladi. He celebrated his birthday last week. Biz tez-tez turli xil narsalar haqida gaplashdik. Biz tez-tez we often gaplashdik. Talked turli xil narsalar haqida. Haqida. About turli xil narsalar. Different things. Biz tez-tez turli xil narsalar haqida gaplashdik. We often talked about different things. Ular yaxshi ishchilar bo'lishgan edilarmi? Ular bo'lishgan edilarmi? Were they yaxshi ishchilar? Good workers. Ular yaxshi ishchilar bo'lishgan edilarmi? Were they good workers?
O'g'il bolaga nisbatan u pessimist bo'lgan edi. U bo'lgan edi. He was pessimist. A pessimist. U pessimist bo'lgan edi. He was a pessimist. Men buni keyinroq qilishga qaror qildim. Men qaror qildim. I decided qilishni buni. To do it keyinroq later. Men buni keyinroq qilishga qaror qildim. I decided to do it later. O'g'il bolaga nisbatan u eng yaxshi talabi bo'lgan edimi? U bo'lgan edimi? Was he eng yaxshi? The best talaba student. U eng yaxshi talaba bo'lgan edimi? Was he the best student? O'g'il bolaga nisbatan u biznes bilan shug'ullanmagan. U he shug'ullanmagan didn't do business plan. Business. U biznes bilan shug'ullanmagan. He didn't do business. So'zdan qaytaramiz. I looked at this building. Why did it surprise you so much? I agreed with him. He celebrated his birthday last week. We often talked about different things. Were they good workers? He was a pessimist. I decided to do it later. Was he the best student? He didn't do business. Davom etamiz. Tarjima qilamiz. O'g'il bolaga nisbatan u bu ishni juda tez tekshirdi. U tekshirdi. He checked bu ishni. This work juda tez, very quickly. U bu ishni juda tez tekshirdi. He checked this work very quickly. Men o'zimni ancha yaxshiroq his qildim. Men o'zimni his qildim. I felt ancha yaxshiroq. Much better. Men o'zimni ancha yaxshiroq his qildim. I felt much better. Qiz bolaga nisbatan u baxtli ko'rindimi? U did she ko'rindimi? Look baxtli, happy. U baxtli ko'rindimi? Did she look happy? Men buni qilishga qaror qildim. Men qaror qildim. I decided qilishga buni. To do it. Men buni qilishga qaror qildim. I decided to do it. Ular meni to'liq qo'llab-quvvatladilar. Ular they to'liq qo'llab-quvvatladilar. Fully supported meni. Ular meni to'liq qo'llab-quvvatladilar. They fully supported me. Men seni juda yaxshi eshitdim. Men eshitdim. I heard seni. You juda yaxshi. Very well. Men seni juda yaxshi eshitdim.
I heard you very well. Men o'g'il bolaga nisbatan unga bu narsani aytdim. Men aytdim unga I told him bu narsani. This thing. Men unga bu narsani aytdim. I told him this thing. Men juda qattiq o'qidim. Men o'qidim. I studied juda qattiq. Very hard. Men juda qattiq o'qidim. I studied very hard. Bu juda g'ayrioddiy bo'lgan edi. Bu bo'lgan edi. It was juda g'ayrioddiy. Very unusual. Bu juda g'ayrioddiy bo'lgan edi. It was very unusual. O'g'il bolaga nisbatan u o'z pullarini investitsiya qildi. U investitsiya qildi. He invested o'z pullarini. His money. U o'z pullarini investitsiya qildi. He invested his money. So'zlarni qaytaramiz. He checked this work very quickly. I felt much better. Did she look happy? I decided to do it. They fully supported me. I heard you very well. I told him this thing. I studied very hard. It was very unusual. He invested his money. Aziz do'stlar, barchangizga katta rahmat. Navbatdagi 167-darsimiz o'z nihoyasiga yetdi. Keyingi darslarda ko'rishguncha, xayr.